Mana, akalar, Cobaltga endi propan o'rnatib beryapmiz. 47 talik balon. Og'izlar original. Taglariga rezinga qo'yilgan. Mana trubkalari пластиковый, unaqa alyumin emas. Bemalol утечка siz, hidsiz yurasizlar maza qilib. Oldin qismida итальянский reduktor, итальянский injektor, sof italyaniki и Yevropa gaz. Filtrlari ham mana. Bitta bunaqa bo'ladi, bitta одноразовый bo'ladi. Bu одноразовый ni har 5000 taga almashtirasizlar. Ustalarimiz чётко qilib o'rnatib berishyapti. Propanni bizada narxi 3 800 000. Eng arzoni. Eng arzoni bizda 2 yil garantiya beriladi. Har 5000 tadan ham filtrni almashtirasiz, bo'ldi. Boshqa muammo qilmaydi. Yaxshi gaz olib yurasizlar. Hozir knopkalarni ham ko'rsataman. Knopkalarni чётко qilib qo'yganmiz. Mana. Knopkalari заводской dek qo'yilgan. Yevropa gazni knopkasi. Bu ham avtomat Cobalt. Bu ham yangi ekan, 676 mingta ham yurmagan hali. Чёткий. Ijod qilyaptilar. Aka, подписчик larga salom ayting.